Selamünaleyküm hürmetli aboneçilerimiz. Navbatdagi ishimiz Boniya eshik tutdik. Tayco 6000 seriyadan. Açılıb birinchi chotki, bahası ajoyib bo'lib chiqdi. Bu ham birini. O'zing bu anda parnoylar bor ekan, parnoylarni alyuminiydan tutdik. Pechkasini yoqib qo'ysang bo'ladi. Bu andaki eshikimiz alyuminiy eshikdan qo'ydik, Aqua brendinden. Bu anda sauna temizleyenler için alyuminiydan qo'ydik ve porshkalardan alyuminiy tikdik. Porshkalarini alyuminiy usulda tutib berdik. Alyuminiydan bir sauna bo'ladi dedilar. Bu maqsadda alyuminiyni ishladik. Xo'sh, bir dush bo'lishi uchun bonni plastikdan o'tdik. Buni ham shu ochilishdi. Xulosa ishimiz sifatli bo'lib chiqdi. Kimga shunday xizmatga kerak bo'ladigan bo'lsa, bo'stonda aloqa chiqarasizlar, bemalol xizmatlaringizmiz. Plastik eshiklarimiz ham ajoyib bo'lib chiqdi, xudo xolasa. Chotki bo'lib. WhatsApp'ning ishlari. Shunday xizmat qilsa, bo'stonda bemalol aloqa chiqarasizlar.